Sizlar kutmagan narxda eng zo'r narsalarni ko'rsatamiz. Qo'qonda shunaqangi narxlar borki, sizlar hali o'ylab kallalaringga sig'dira olmaydigan narxlar chiqib qoladi. Men sizlarga hozir ko'rsataman. Bu ham biznesda zo'ri. Xullas, kichkina qurutchani puliga bitta mahsulot berishadi. Shunaqa kichkina. 1,5 ming so'm, 2 ming so'mlik qurut puliga bitta mahsulot. Bosdik gazini. O'rtoqlar, opamiz faqat mana shu ishlab chiqarish o'zlarini sexlaridan chiqadigan narsalar, shapkalar bor, har xil maykachalar, xo'sh, bunaqangi ishtonchalarimiz bor, yopiq, ochiq, ochiqlari ham bo'ladi. Chaqaloqlar uchun har xil turdagi mahsulotlarimiz bor. Hozir shularning narxlarini tanishtirib o'tamiz. Endi narxlari вообще bomba narxlarda bo'ladi. Bu narxda sizlar ko'rmaysizlar. Opa, mana ularimiz necha puldan оптом ga qilib beramiz? 2,5 ming so'mdan. A bemalol yana 100 so'm o'tib berasiz. Bo'ldi. Mana ularimiz ayt, apa, mana ularni hozir. 3,5 ming so'mdan pachkaga. 3,5 ming so'mdan. Maykalar bor, turlariga qarab ketadi. 5 ming, 4 ming. Ana tepa pastni ko'rsating endi, apa, o'shalarni. Hozir aytdingizki, hozir ko'rsatmoqchi edingiz-ku. Распашонка. Распашонка bu tepa past bo'ladi. 3 ming so'm ekan shu. O'zi ishtoni pastda 2,5. Ha. Shu ikkalasi necha pulga tushadi shunda? 5,5 ming so'mga. Вообще zo'r. 5,5 ming so'mga двойка cha olasizlar. Unisi yonidagi ham shunaqami? Bu endi shapka qo'lqop bilan 7 ming. 7 ming so'm. Nechtalik ichida, to'rttalikmi? To'rttalik набор cha 7 ming so'm. Bitta qurut puli. Bitta семечка puli anaqani. Shapkalarimiz, opa, aytib yuboring narxlarni. 3,5 ming so'mdan оптом ga. Mana ularimiz-chi? Bu 5 ming deydi. Toza 5 ming ular. Bu yuz Ha. 5,5 ming, 5 ming, 3,5 ming so'm. 1,5 ming ikkalasi. Opa, hazillashyapsizmi? 15 ming. 1,5 ming so'm mana shu pachkada 10 ta bo'ladi, 15 ming so'm atigi. 1,5 ming so'm, ha? Nima beradi 1,5 mingga? Ana olinglar. 2 mingdan beramiz. Olinglar mana sizlarga. Вышивка shuncha mehnat. 2 ming so'm dedingizmi? Pachkaga 2 ming. Вообще bomba. Quyonchaliklar, opa, mana ularimiz, quyonchaliklar. Ular 5 mingdan. 5 ming so'm. Bu ham 5 ming, ha? 5 ming. Mana 1,5 ming. 15 pachka. Bo'ldi. Mana unimiz, opa, tepa past bo'lar ekan. 12 ming. Vau, вообще zo'r narsa ekan bu. 5 tada Xo'sh, tepa pasti 15 ming so'mga tushadi shunda, to'g'rimi? 12 ming. 12 ming so'mga. Uzr, adashibmiz. 12 ming so'mga tepa past tushar ekan. Вообще zo'r. Kamzurcha 8 ming so'm. Mana ularimiz, opa. O'zi 8 ming. 8 ming so'mdan оптом ga, o'rtoqlar. Вообще maza qilib foydalanasiz. Mana ularimiz oqlar. 3 mingdan tushadi pachka. 3 ming so'mdan. Xullas, mana uni aytib yuboring, qo'lqopcha rosa hammaga ishlatadigan. Buni 15 ming pachka. Mana shu turish. Ichida nechta bor, opa, buni? 10 ta bor. 15 ming so'm shu pachkasi. Bosinglar, mana 1,5 ming so'mdan tovar boshlanar ekan. Qaranglar, qanaqa mazza narsa.